Mana aroma hadya fondi a'zolari iftorlikka kech qolgan muammolarimizga boshlab qo'ygan taksidagilarimizga mana o'zini ehsonlarini berishyapti. Alloh taolo qabul qilsin. Bizga yordam qilmoqchi bo'lganlar, shu ehson hissasini qo'shmoqchi bo'lganlarni ham biz bilan hamkorlikka chaqiramiz. Xudo xohlasa bunaqa ishlarimiz davom qilishga harakat qilamiz. Mana Alloh xizmatda. Tikan ro'zilar Alloh taolo qabul qilsin. Thank you.